Geldi.
lazım lezgisine. Azmet Can Marhamat.
istaman. Ana göz boy boy boy. Ana göz boy boy. Ana göz gel bana hey. Ana göz gel bana. Ana göz gel bana ho. Ana göz gel bana. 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 Sizlerge Xushovoz xonandamiz betekrar ovoz sohibi G'ulomjon Omonovning qo'shiqlari ma'qul kelgan bo'lsa bitta qarsay chalib qo'yamiz. Ana bu qarsaylar G'ulomjon siz uchun. Sozingizga soz, ovozingizga ovoz qo'shilaversin. Doimo mana shunday xalqimizning yaxshi kuni to'y bazimlari boshingizni tark etmasin deymiz. Eshik ochsang rızkın keler astanadan, yakşı bulsan dost taparsan biganadan, her kim körer nasibesin peşanadan, ey yakşiler şükreylen zamanadan, ey yakşiler razı bulin zamanadan, toy kılıp başın daim şaşıp yürgün, deryalarday daim tolup taşıp yürgün, devletinge devlet daim aşıp yürgün, ey yakşiler. Şükür eylen zamanadan, ey yakşiler, razı bulin zamanadan. Azizler, bu akşam davramızda bütün cumhuriyetimizin türlü burçaklardan, türlü kasbigeleri, aziz mehmon bulup, ikele sulalanı, ikele yaşını yakşikullarını mübarekbat kılıp davramızda iştiraklı yaplar. Bugünkü tuyumuzun ilk kadırgaş sözüge, hürmeti ihtiramla, Karaköllik mehmonlar namıdan, kudalar namıdan dediler. Ustozimiz, domlamız barakeller. Karomat akamız Muxtarov. Qani Karomat aka? Qadamlarga hasanat. Toylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin deya sizni davramizga chorlab qalblarga nur, ko'ngillarga ziyo tarqatuvchi kasb egalari. Ustoz murabbiylarining shirin tilaklari yaxshi niyatlarini bildirishingizni so'raymiz. To'ylar muborak bo'lsin, marhamat ustoz. Rahmat rais bo'l, so'z berganingiz uchun. Assalomu alaykum hurmatli mehmon mezbonlar, xudo andalar, avvalan bor shu to'yxonaga, koshonaga xush kelibsiz. Shu fursatdan foydalanib men mana shu oila a'zolarim o'zim nomimdan, oila a'zolarim nomidan, butun qaraköliklar, olotliklar nomidan mana shu 2 yoshga baxt, baxt saodat, uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Kirib kelayotgan yangi yil mana shu yoshlar uchun bir omadli yil bo'lsin. Allohdan so'rab qolamiz, bularga solih va soliha farzandlarni bersin. Hasan aka sizga kelin muborak bo'lsin. Rizqul aka sizga kuyov. Mana shu kirib kelayotgan yangi yilda Rizqul akamni beşik olib kelishi nasib ro'za qilsin. Ilohim mana shu xonadonga beşik olib kelish nasib qilsin Rizqul aka. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Ikkilaringizdan boshlaringiz to'ydan chiqmasin. Doim mana shu olotga yaxshi kunlarga kelaylik. Boshingiz to'ydan chiqmasin Hasan aka. Mana shu fursatdan foydalanib mana shu yoshlarga uzoq umr tilaymiz. Uvali juvali bo'lsin. Shu birgina olotda emas, butun viloyatimizda bir ko'zga ko'rinadigan oila bo'lsin. Hamma havas qiladigan oila bo'lsin. Ikkilari baxtli bo'lsin. Avvalom eng katta tilagimiz shu. Baxtli taxtli bo'lsin. Shu kelinimiz kelgan joyda tinsin. Toshda qotsin. Yomon kun ko'rmasin. Eng yomon ko'rgan kunim mana shu kun hisoblansin. Bundan buyoni baxtli bo'lsin. So'z berganingiz uchun rais bo'l rahmat. Doim yaxshi kunlarga kelaylik. Rahmat sizlarga ham. To'ylar yana bir bora to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ustoz yashang. Samimiy tilaklar mustajob bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Xudochilik ming yilchilik bo'lsin. Azbek Dinaraxon. Ota onang bo'lsa bas.
boylarga qilma havas. Shu ikkisi chin boylik, ortiqchasi kerakmas. Bo'lsa jufti haloling, uyda kutgan ayoling. Xiyonatga ketmasin, pok saqlab yur xayoling. Uying bo'lsa boshingda, orzu qilma koshona. Boylik baxt keltirmas, shur bo'lmasin peshona. Agar bo'lsa farzanding, chin do'stu chin yorlar bor. Farzandu jigarbanding, bir tirnoqqa zorlar bor. Bu dunyoni yelkanga tortib olib bo'lmagay. Alloh nasib etmasa, ortib olib bo'lmagay. Taqdiringa rozi bo'l, chunki erta gumondir sening oddiy hayoting, eh kimlarga armondir. Unutma bu dunyoda kim g'aribdir, kimdir xon. Barcha inson, odamzod kelar, ketar bir mehmon. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Bu oqshom ustozimiz Hasan akamiz, Ruzqil akamiz xonadoniga deymiz. Bugun azlar davramizda yaxshi niyatli insonlarimiz juda ko'p. Mana Komiljon akamiz Norov borlar. Komiljon aka Norov, qadamlarga hasanat, to'ylar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin deya sizni davramizga chorlaymizda. Bugun siz va bizga to'kin dasturxon yozgan ikkala qudajonga, Hasan akamizga, Ruzqil akamizga, Oygul opamizga, Kilarixon opamizga farzandlarni yaxshi kunlarini, to'ylarini muborakbod qilishingizni so'raymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Rahmat rais bo'l. Assalomu alaykum barcha davra qatnashchilari, mehmonlar, mezbonlar. Avvalambor xush kelibsiz mana Chandir mahallamizga, shu Dilshod to'yxonamizga. Mana bugun har bir inson, har bir oila, har bir ota-ona shu farzand dunyoga kelibdiki, buni bir o'qitib, ilmli qilib, voyaga yetkazib, shularning bir yaxshi kunlarni ko'rishni orzu umid qiladilar. Mana bugungi kunda Hasanjon, Ro'zqiljonlar shu orzularga mana yetib turgan payt. Men shu fursatdan foydalanib, mana shu Ro'zqiljonning oilasiga, Hasanjonning oilasiga hamisha mana shunday to'ylaringizlar davom qilaversin. Hamisha xonadonlarda mana shu yaxshi kunlar bo'lib, elga dasturxon yozaversinlar. Mana shu ikkala yoshni men shu bugungi baxt to'ylari bilan muborakbod qilaman. Bularga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusida bir mahallamizda bir yetuk oila bo'lib nasib bo'lsa, hamma havas qiladigan oila bo'lib yetishsinlar. O'zlaridan ko'paysinlar. Qizimiz tushgan joyiga toshdek o'rnashsin. Nasib bo'lsa qudachiliklari ham 1000 yilchilik bo'lsin. Mana shu kirib kelayotgan yangi yil barchamizga bir qutlug' yil bo'lib, barakali yil bo'lsin. Mana shu yoshlarimizga ham shu qutlug' yillar muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa shularning oilalarida tinchlik bo'lsin, hamisha xotirjamlik bo'lsin. O'zlaridan ko'payishib bola chaqali bo'lsinlar. Nasib bo'lsa mana shu Jumaqul aka ham, Yusuf akalar, mana shu Eshonbomlar, shular boshchiligida bo'layotgan mana shu to'ylaringizlari yana to'ylarga ulanaversin. Mana shu xonadonlarda hamisha yaxshi kunlarda o'tirish hammamizga nasib etsin. Mana shu davrani tashkil qilgan barchaki insonlarga men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Qilayotgan xizmatlarga katta rahmat. Davrani olib borishda mana suxandonimiz, davramizning mana san'atkorlari, video operatorlari hammalarga kuch, quvvat, baxt, saodat tilayman. Hamisha ishlaringizga omad. Hasanjon, to'ylaringiz bir yana bor muborak bo'lsin ukajon. Kelin muborak bo'lsin. Xonadoningizga hamisha yaxshi kunlarga borish nasib etsin. Og'zi birdan Xudoning o'zi ayirmasin. Hamisha to'kin sochilikda Xudoning bir yaxshi kunlarda o'tirish hammamizga nasib etsin. Rais bova sog' salomat bo'ling. Komil aka, mana Ruzqil akamiz niyat qilgan ekanlarki, mana shu Dinara qizimga to'y qilsam, davraga chiqarib, mana shu Komiljon Norov akamizga bitta sarpo kiydiraman deb. Bitta qarshay chalib qo'yamiz azizlar. Sarpolar muborak bo'lsin, yashang. Sarpolar muborak bo'lsin, yashang. İlahim, yaşlarımız baktı bulsun, yaşayın. Sarpalar mübarek bulsun, rahmat. Yaşayın, rahmat, yaşayın. Yaşayın, rahmat deyimiz. Yaşayın. Rahmat sanatkarlar, rahmat. Azdar Abu Ali İbn Sina babamız şunday deydiler. İnsange melhamdik hayat bağışla.
çaras kalganda najot bağışla deb. Hammangizlar bilasizlar Farruxjon rahmat. Hammangizlar bilasizlar azizlar bugungi to'yimizning shahzodasi bo'lgan Azbekni padar buzrukorlari Hasan akamiz, volidai muhtaramalari Kilaraxon opamiz bir qator yillar xalq salomatligi yo'lda xizmat qilgan doktorlarimizdan bugun mana shu jamoa nomidan bir qator yillar butun xalqimiz uchun kechani kecha kunduzni kunduz demasdan yelib yugurib xizmat qilgan ustoz doktorimiz ustozimiz shozoda opamiz Odilovani davrada ko'ryapman. Ustoz qanisiz? Davraga kelishingizni so'raymiz. Go'zal qila olmaydi kishini pardoz. Go'zal bo'lish uchun husn libos oz. Go'zallik insoniy hislatlarga xos, chiroyli qalb go'zallikka mos deya chiroyli qalbli, shirin tilakli, yaxshi niyatli opaxonimizni tilaklariga quloq osamiz. Kilaraxon opa qanis keling zam davraga. Yashang. Ustozimiz bor ekanlar, Rana opa qanisiz? Rana opa ham bor dedilar Hasan aka. Rana opa siz ham keling, marhamat. Shozoda opa sizni mana shu davrada ko'rib turgandan juda minnatdorman. To'ylar muborak bo'lsin. Klara opa sizga ham mana Hasan aka bilan kelin muborak bo'lsin. Marhamat. Bu ikkala yoshga sog'liqli, huzurli, baxtliman. Har doim yaxshi kunlar bo'lsin. Shunikdek davralar kengayib to'xtasin. Yangi yilda yangi baxt hammalarga omad bo'lsin. Yo'llari har doim ochiq bo'lib yursin. Kelin muborak, Klarichka. Kelin muborak, Hasanjon. Yaman davra aytsamizmi? Bo'l, mencha. Yashang, yashanglar. Yashang. Doktor yashang, samimiy tilaklar mustajob bo'lsin. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin deymizda. Qaramon akamiz bor ekanlar. Qaramon aka qanisiz? Keling, siz ham davraga yaqinroq keling. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Har bir insonga Allohim azizlar mana shunday yaxshi kunlarni ato etsin deymizda. Mana Qaramon aka to'ylar muborak bo'lsin. Yashang. Yashang. Marhamat. Do'st bilan obod uying gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas ekan vayrona u koshona ham. Assalomu alaykum davramiz qatnashchilari. Mana bugun bu yerga yig'ilishimizning sababchisi ukam, kasbdoshim, hamrohim Hasanjonning o'g'lining baxt to'ylariga yig'ilgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib ularga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Oilamiz nomidan arzimas sovg'ani qabul qilishlarini so'rayman. To'ylar muborak bo'lsin Hasan, Klara. Rahmat xizmatlaringiz uchun, bir umrlik hamrohim bo'lganing uchun. Rahmat. Yashang, yashang. Sarpo uchun bitta qarsak chalaylik azizlar. Sarpolar muborak bo'lsin, yashang, yashang. Yashanglar, Hasan aka sarpolar muborak bo'lsin. Yashang, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Allohim har bir insonga mana shunday kunlarni ato etsin deymizda. Bu Klara opa yaqinroq kelasiz. Farruxjon salgina sayqal berasiz. Azizlar, davramizga bugungi to'yimizning shahzodasi bo'lgan Azbekjonni chorlayman. Azbekjon bormisan? Qani uka kel, yaqinroq kel. Jon jigarimiz. Yosh iste'dod egasi Azbekjonni chorlayman. Azizlar bitta qarsak chalib qo'yalik shu yigitimizga. Azbekjon, qalbing toza bo'lsin, oynadek tiniq. Hech g'am ko'rmagin. Yuraging bo'lmasin siniq. Hamisha shod bo'l. Yurgin sen shodon, baxtli bo'l. Omad kulsin senga mudom yori. Tilagimiz sog' bo'l. Bo'lgini salomat. Dasturxoningda doim baraka bo'lsin. Ushbu tilaklarim hamrohing bo'lsin. Sherim to'yinga to'yana bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlari muborak bo'lsin deyman. Azbek, baxting shu mehnatga yarasa joning. Duoda surasa rizqing ko'paysa. Davlating shu sening. Umringni tilab otangning yonida onang o'tursa. Balolar qaytadi fayzi nuridan.
jilbayib qarasa uyning to'ridan xatolar qaytadi nasihat qilib otangning yonida onang o'tursa so'zlasang so'zlaring ravon bo'ladi borlig'i joningga darmon bo'ladi ko'ngling to'q bo'ladi ko'ngling to'ladi otangning yonida onang o'tursa onasizlik dardi yomondir yomon otasiz farzandni o'ldirar armon yalvor ayirmasin Alloh mehribon otangning yonida onang o'tursin deymiz azizlar o'g'illarim kiyov bo'lsin qizlarim kelin bo'lsin katta katta to'ylar qilay deganlar bitta qarsa chalamizmi shu yigit uchun qarsilatib qo'yamizmi yashang yashang to'ylar muborak bo'lsin davramizda mana ustoz turibdilar armon dardlarimni o'ldirgan bolam dunyoni qahqahaga to'ldirgan bolam sen mening baxtimsan sen uchun nolam farzandim ko'pdan kam qilma Allohim yoshini yuzdan kam qilma Allohim sen ko'rar ko'zimsan sen ko'rar yuzim aytmagan so'zimsan sen qolar izim har qanday dardingni olayin o'zim farzandim ko'pdan kam qilma Allohim yoshini yuzdan kam qilma Allohim deb turgan otajonu onajonlarimiz bor bo'lsinlar bugun ustoz sizni yaxshi kuningizni muborakbod qilib qudajoningizni yaxshi kunlarini muborakbod qilib to'yimizga to'yxonamizga tashrif buyurgan azizlarimizga sizdan bir og'iz shirin tilak so'raymiz bilaman baribir shu qozoqni aytasiz shu kun yashang avvalambor qozoqni tuya ko'rsa mingisi keladi deymish ularni xotinlari ham shunday ekanda tuyani ko'rsa minmasa o'tmay ekanda shogird rahmat senga murodjon hamma to'yimni xizmatini qilib o'tiribsan hammasini endi davlat uzoq ketma endi birta gap o'rtoqlar avvalambor hammalaringizga kattadan katta rahmat assalomu alaykum yoddan chiqaray salom berish endi buning bir gashti boshqachada baribir ham assalomu alaykum aziz do'stlar muhtaram mehmonlar xush kelibsizlar hammalaringizga qadamlaringizga hasanot xo'sh nima deymiz hammamizga to'ylar muborak bo'lsin hamma to'y hammamizniki endi bitta narsa ustoz shogird an'anasi bor hamma joyda mana shogirdlar ustoziga yetkazib qo'yadigan bo'lsa bugun shogirdimiz murodjonga ham ataganimiz bor qara bu yerda bor olib kel xo'sh qolaversa azbek ham o'zining san'atkorlarga atalganlari bor kelinglar bitta guldiroz qarsaklar bilan betakror ovoz sohibi G'ulomjon Omonov qani siz keling davramizga yaqinroq keling yashang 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 muborak bo'lsin yashang qani marhamat yashang muborak bo'lsin yashang ustoz rahmat yashang yashang muborak bo'lsin azizlar yashang G'ulomjon muborak bo'lsin sarpolar sohibjon sarpolar muborak bo'lsin yashang mirjaloljon muborak bo'lsin farixjon sarpolar muborak bo'lsin mana hasan akamizga atalgan ham sarpolari bor ekan akamizni hasan aka hammaga kiydiraman demang bugun sizni ham kiydiradilar yashang sarpolar muborak bo'lsin ustoz bugun azizlar davramizda ham soz ham suhbat deganday bitta qarsilatib qo'yamiz hasan akamiz uchun yashang ham soz ham suhbat deganday yosh iste'dodli xonandamiz betakror benazir ovoz sohibi Omonjon Shahrullayev davramizdalar qo'shiqlarimiz yallalarimiz sizlar uchun bo'ladi yuragida o'ti borlar yuragi cho'g'lilar davramizga kelinglar sho'x alyorlarimiz sizlar uchun bo'ladi qani marhamat davramizga Omonjon Shahrullayevni chorlab qolamiz marhamat deymiz qo'shiqlarimiz yallalarimiz sizlar uchun qani siz marhamat toza tilaklarga beshik ekan bu dunyo
Oca alsan cennetke eşik ekeni bu dünya. Hafız axtargan koşuk ekeni bu dünya. Bir kelam eyteyin. Hecem kemlik körmenler. Bu sanatkarlarını kuvançlı devrelerde gemli körmenler. Kıyaş nuru yaratarken yerini bir çimdim ana mehri eriterken gemli. Kuvanç yaşartırır. Kaygı ise karıtır. Şundayken kuvanç kuv yursun sizlerine. Hecem kemlik körmenler. Kaygıdanı karıgen insan bölmenler diye kuşlarımız yellelerimiz sizler için kütübalinler sizler için yaş istidadı hanandamız bir tekrar avaz sahibi Amancan Şehrullayev güleydiler. Merhamet ediniz. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar, to'y egalari, qudalar. Muborak bo'lsin to'ylar ikkala tomonga. Mana shu singlim jiyanim Tinaraxonni bugun baxt to'yi ekan. Tabriklayman, umr uzoq bo'lsin, baxtli bo'lsin. Azizbek og'aynimiz, ukamiz, hamkasbimiz, jo'ramiz, jigarimiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Doim xonadonlaringizda yaxshi kunlar bo'lsin azizlar. Kelasi yil inshaalloh Beşik toyu alı barış, bize gene nasip kısın. Hani merhamet, koşuklarımız sizler için devam et hadi. Koldan gelin çek.
پیش خودو از تو شکایت کردم دستشون تو دفترم حسب دارم میخوانم تو به من خاله بگفت و بگفت میگونم یک جگر من اصل من این شب بیا بزای من دنیای من دلبر من مطلب خوشگل شبای من جگر من اصل من این شب بیا بزای من دنیای من دلبر من مطلب خوشگل شبای من Yok. Tamam mı? Yaşan yaşan. Yok. Canım aldı, otlar saldı. Kalem kalem kaşların hayalim aldı. Gel bana kara, saçların kara. Yaman çıraylısan seni gözlerim kara Ak canım oldu, otlara saldı Kalem kalem kaşların hayalım oldu Gel bana kara, saçların kara Yaman çıraylısan seni gözlerim kara Adamın başı bana dana Geledi yarın mantamana Çalamam sen için gitara Tamara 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 Adamın bası bana bana Geledi yanımdan tamana Çalamam sen için gitara Tamara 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 Yok Sözle kendine
yaşın yaşa. Yok. Hazır aga. Yok. Bir dostum var yüzlerde bu bolan.